2021 yılda ishlab chiqarilgan Tracker 2 mis qattiq qora. Ko'ringlarchi nima deyapti? Bir qator aylantirib ko'rsataylar, mana balonlari ham mana ko'rib turibsizlar. Balonlari ham yaxshi sakadiska. İçlari bilan hozir tanishtirib o'taman. Xo'p. Ab shipga holatlari 20440 km yurgan xolos. Tabliqlar. Mana barlar. Tomlarini ham ko'rib ko'rasizlar. Luklari ham panorama jinsidan. O'zi mana chiqyapti-ham u. Avtomat qurubka mashina. To'qilgan chexollar ko'rinadi. Hop, mashina toza. Qarochi 21 ming yurgan deb hisoblaveramiz. Mashinamiz 20 ming yurgan deb hisoblaveramiz. Mashinamiz 2021 yilda ishlab chiqarilgan, kraska toza. Narxlarini 23 ming dollar kami bor. Hop. Buni aka variantga bo'ladimi bu? Faqat naqqa sotamiz. Mashina dokumentlari bitib oradi. Olaganiga. Qaytdiki o'zi? Shaharga? Nomeringizni yozib qo'ysam bo'ladimi aka? 90-li 253 17-71 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanaveramiz. Ushbu mashinamizga qiziqadiganlar. Faqat naqqa sotamiz deyapti.